Bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan muntazam tarzda targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramay, afsuski avtohalokatlar davom etmoqda. Joriy yil 13-sentyabr kuni soat 18:40larda 4R117 Namangan shahar kelajak tongi mahallasi Chortoq ko'chasida VAZ-21011 rusumli avtomashinani hushyor holda boshqarib ketayotgan haydovchi harakat xavfsizligini ta'minlay olmay, yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan 63-sonli maktabning 3-sinf o'quvchisini urib yuborgan. Natijada piyoda ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramay, bosh miya chayqalishi, bosh miya yopiq sinishi, o'ng oyoq boldir suyagining yopiq sinishi tashxisi bilan tuman shifoxonasida vafot etgan. Hozirda holat yuzasidan tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Kelajak mahallalar fuqarolar yig'inida VAZ-21011 rusumli avtomobilni boshqarib kelayotgan haydovchi yo'lning qatnov qismidan o'tayotgan voyaga yetmagan, ya'ni 3-sinf o'quvchisi 63-chi maktabning o'quvchisi qatnov qismidan o'tayotgan bo'lib, o'tayotgan vaqtida harakat xavfsizligini ta'minlay olmay piyodani urib yubordi. Natijada piyodaga tez tibbiy yordam ko'rsatilib, shifoxonaga yotqizildi. Joriy yilning o'tgan 8 oyi davomida viloyat hududida bolalar bilan bog'liq avtoavariyalarning 66-tasi turli tan jarohatlari bilan, 11-tasi esa bolalarning o'limi bilan yakun topgan. Xulosa o'rnida shuni aytmoqchimizki, yo'l patrul xizmat inspektorlarining muntazam targ'iboti, o'qituvchilarning ta'lim davomida bot-bot takrorlashi, bolalarni harakat qoidalariga bo'ysunishlariga yetarli emas. Agarda oilada ota-ona, ko'cha-ko'yda boshqa harakat ishtirokchilari belgilangan qoidalarga rioya etgan holda yurishsa, kichiklar ham ana shu kattalardan o'rnak olishadi. Demak, avtohalokatlarni oldini olishda faqat inspektorlar, balki butun jamiyat birdek mas'uldir.